Assalomu alaykum. Benzinli muravi ko'rsat deganlar bor edi. Akalar yaxshilab ahamiyat berasizlar. Niva, Labo, Damaska raqobatdosh. Damas'ni bitta nima farqi bor deganlar uchun. Mana shu joyga bitta voditel o'tiradi, ya'ni shofyor o'tiradi. Undan keyin ikkinchisi yana qo'shimcha stolchasi va buni ochganingizda ham ichida dam kirar, turlas hamma yo'g'i bor. Endi ikkita bo'ldi, sanaysizlar. 3, 4, 5 ta odam bemalol o'tirib kira qilsalar ham bo'ladi. Xo'p, endi Labo'ga nima farqi bor deganlar uchun Labo kitobida 600 yozgan bo'lish kerak. Adashmayotgan bo'lsam. Bir tondan avvalo qiynani inqillatib zo'g'a meni yurishibdi. Ammo lekin yaxshilar shoshilmasdan bir tonda 300ni yaqinroqdan ko'rsatib bering, juda ham yaqin bo'lsa. Bir tonda 300 dokumentda yozgan, no lekin o'zbekchilik baribir 2 tonna olasizlar. Javob. Endi qarang, 2 tonna qanaqa ko'taradi deganlar uchun balon bor-u, baquvatidan. Amazatlardan ko'ryapsizlarmi? Mehr oqibatidan. Xo'p, Laboda aytdi, Damasda aytdi. Xo'p, Niva nima qilib beradi? Bunga Niva'ning nima xususiyati bor deganlar uchun akalar, Niva'da bitta narsa bor. Toqqa yuk bilan chiqib ketganingizda qiynaladi, ya'ni tortayotganda qiynalasiz, mana bitta skorisi bor. Ulaysiz, qo'shimcha skorisi. Ketdingiz qarabsizki. Benzin baki 100 kilometrga 3 litrdan 5 litrgacha benzin ichar ekan. Akalar, endi bunda o'z aslida orqasida yana bitta zapaska baloni ham bor. Ko'rinsa iloji bo'lsa shu balonni ham ko'rsatib qo'ying. Shu orqasidagini. Ko'rinyaptimi? Mana shu balon bo'ladi, agar ko'rinayotgan bo'lsa. Va motoriga ahamiyat beramiz. Motori qolib ketyapti, bitta dayan filmasi bu. Ancha-muncha mototsiklchilar, ya'ni mashu buravichlar biladi. Va mana bitta mana bu yerda sensorli mikrofonimiz bor. Shuni suqasizlar, kolonkasida muzikalarni eshitib ketasizlar. Xudo xolasa shu to'g'risida va bundan tashqari 5-6 xil variantlari bor. Tokligi, toksizi, gibridi. Shu to'g'risida video olamiz inshaalloh. Faqat sizlardan bitta iltimos, shu o'ng tarafda qizil podkast tugmachasi bor. Bosib qo'yib, likeni bosib do'stlaringizga podlistsa qilsalaring, mana shundan oqtar yurgan bo'lsa, biz hozir endi Jahongir akamizdan suhbat olamiz. Assalomu alaykum. Chachamasa, tinchmisiz aka? Yaxshimisiz? Xudoga shukr. Aka, birinchi savol biz qatta turibmiz, ash to'g'risida ma'lumot bersangiz. Bizda hozir Shelling kompaniyasini skladida turibmiz. Aha. Bu skladimiz Qumariqda joylashgan. Aha. Ofisimizda massiv 5 ta joylashgan ofisimizda. Sotuv bo'limimiz. Ha. Xo'p, bu motorollarni, ya'ni muravilarimizni. Xo'p, biz 5 xil varianti bor dedik. Xo'p, bu eng ko'pchilik so'ragan mavzu, ya'ni o'sha benzinivisi. Keyin 1 tonni 300 ekan, mana shuningizga qoyil qoldim men o'zim. Nimaga mana 2 yil 3 yil oldin o'zim radnoy ekan, mana shunaqa olmoqchi bo'lganda, o'xo, summaydi. Summasini videoda oxirida aytib o'tamiz. Keyin aksiya qilsalar, shuni ham aytib o'tish kerak. Xo'p, buni dastavkalari bormi? Qanaqa bo'lyapti? Oldindan to'lovradi? Nima qilish kerak? O'zi kelib olib ketadimi? O'sha to'g'risi to'liqroq ma'lumot bersangiz. To'liqroq ma'lumotni biz bera olamiz. Toshkent viloyatida dastavkalarimiz bepul. Toshkent viloyatidan uzoqroqda bo'ladigan bo'lsa, kelishilgan narxda qilib beramiz. Ha. Mijoz bilan kelishilgan holda. Holatda. Xo'p, endi nima siz aka, bu motorlar qanaqa? Bu ot kuchi, ot kuchini men aytmayapman, to'g'risi. Ot kuchi nechtalik? Motorlarimiz 18 ot kuchli, Dayan firmasiga, zavodiga tegishli motorlar turibdi, bo'pti. Ha. Keyin radiatorlargacha bor, bemalol sovut kichiklargacha bor, qarab turibman mana shu yerda. Bemalol sovutib, ham oldidan suv o'zi avtomatik urib turadi, orqadan ham urib turadi. Signallari, poveroti, sveti, xullas multimediyasi deydiganligi, avtobloggerlar hamma yo'g'i bor. Yana buni zo'r qulayligi, buni to'ksa ham bo'lar ekan aka. To'ksa ham bo'ladi. Faqat mana shu shlangini jitti uzun qilib qo'yish kerak ekan. Jitti uzun qilib. Mana shunisini aytib o'tish kerak. Erkak machasiga sababi u jitti ko'tarilganda u yoqqa borib qoladi. Xohlasangiz shlangini o'zingiz moslab olasizda mana shu joyi. Mana shunaqa ekan. Keyin haqiqatdan ham mana joyda o'sha sizinani tushirib qo'yib mana bemalol odam olib ketsangiz bo'ladi. Xo'p, aka. Endi vodiylarga dastavkamizni qanaqa qilamiz? Kelishamiz, nima bo'ladi? Kelishgan holda vodiylarga ham, bohalarga ham dastavka qilib bera olamiz. Ha, ha, ha. Xo'p, buni narxini aytsak, yana qo'shimcha deyik, nimasi, tonnasini aytdik, bu 2 tonnagacha ko'taradi, bordi-ku, o'zi haqiqatda u aytsak, odamlar o'zi toshiyapti ham.
Hop, narxi necha pul hozirgi kundagi summasi? Hozirgi kundagi narximiz 24 million 500 mingdan benzinli skulpturlarimizni qilib bera olamiz. Mashinasini, benzinlisini. Ha, 24 million 500 ming so'm aka. Xo'p, pul o'tkazish ham iloji bor. Farqi yo'q, pul o'tkazish yo'li bilan naqd, perechisleniya. Bor, iloji bor. Mahalla taraflama farqi yo'q, narx bizada o'zgarmaydi. Ha. Endi ana elektron variantlarni ko'rsatsak bo'ladimi aka? Bemalol. Birinchi navbatda omborni ko'rib qo'yamiz. Mana shuni iloji bo'lsa xafa bo'lmaysizmi aka, shu tepasiga chiqib bitta ko'rsatib o'raman. Ko'ringlar. Yo Alloh! Mana buni qaranglar. Aka, shunaqa asarchining ko'pli uchun sizlar aksiya qilib yubordingiz, to'g'rimi aka? Aksiya. Xo'p, endi buni elektron varianti bor dedi va gibrid varianti bor dedi. Xo'p, mana bunisi elektron varianti aka bu. Keyin mana shu joyda mana bitta narsani ahamiyat berasizlar. Qalinligiga ham, ko'tarishiga ham, hammasiga ham ahamiyat berasizlar va motorlariga va batareykalarga ahamiyat berasizlar. Batareykalari necha kilometr yuradi, motorlar, zapaslar bormi? Keyin mana shu yerda yana ikkita ekan resor, ashuni ham yaxshi ahamiyat berasizlar. Ikkita resor, bitta amortizator, ko'rsatishingiz mumkin. O, amortizator ham bor ekan, ashuni ko'rmay qolibman men. Men bor resor. Xo'p aka. Ma'lumot bering yaxshi elektroniga. Ma'lumotlarimiz 63li Chuawei Xitoy eng yaxshi zavodini akkumulyatorlari, garantini Gelevi 63 akkumulyatorli. Xo'p. Motor qismimiz, motorimiz 1832li motorlarimiz. Original motor yozib qo'yib, hech qanaqa Xitoy tarafidan ham ko'rishingiz mumkin. Ha, unaqa qilinmaydi. Unaqa ishlarimiz yo'q. Ko'ryapsizlar, yangicha reduktorlar turibdi bu yerda. Keyin, xo'p, bu zaryadni necha kilometr yuryapti? Zaryadkasi 70 gacha yuradi. Yukka qarab bu. Og'ir yengilligiga qarab. O'ta og'ir bo'lsa endi 60 yuradi endi. Shunaqa. Tudasida endi 60 bo'ladi. Endi mashuni gibrid varianti bor. Gibrid variant deganda, shu joyga ahamiyat berib turasizlar, gibrid variant deganda, xo'p, 70 kilometr ketyapsizlar. Haqiqatda holatda bir joyda qolib ketdilar, emir yuklarning ko'pi 60 kilometrlardami qolib ketdilar. No, lekin o'sha gibrid varianti mana yonida turibdi. Bir xilda, qaranglar. Yaxshiroq ahamiyat berasizlar. Mana joyiga 3 litr benzin qo'yasizlar, mana bokiga 3 litr benzin qo'yasizlar va 100 kilometr yuradi, to'g'rimi aka? Shunaqa. Mana shu holatda ham elektronli, ham gibrid varianti. To'g'rimi aka? Shunaqa. Xo'p, bular necha tonna oladi o'zi aslida? Bular hujjati bo'yicha hammasi xarakteristikamizni bir xil 1 tonna yozilgan. Bular hammasi. Ham to'kadi ham. Ham to'kadi. Ruchni to'kadi faqat. Ha, ruchni. Hali nima pultli aloqa o'zi avtomatik ko'tarmaydi. Yo'q, unaqa emas. Ha. Xo'p, endi narxlar mana to'kligini o'zi narxi necha bo'ladi? Hozirgi kundagi narxi. Bu to'kliklarimizning narxi 16 million so'mdan aksiya narxida qilib bera olamiz. 16 million so'mdan aksiya narxida. Bu endi mana usti yo'q demanglar, mana usti borlari, prosta mana ichini ko'rsatish maqsadida ustini olib turibmiz. Xo'p, ana gibridchi gibridi. Gibridini 17 million 500 ming so'mdan qilib bera olamiz. Xo'p, faqat Toshkentdan kelib o'zi olib ketsa, dastakasi kelinadi, kelishilmaydi. Toshkent viloyati bo'lsa, kelishilgan holda qilib beramiz dastakasi. Hech bo'lmasam, ana Isuzuda yuklab olib olmasa, o'sha qachon olib berasizlarmi kelishsa? Kelishilgan holda olib bera olamiz. Xudo xolasa. Aka, keyin kabinkalilari bor, kabinka rulliklar. U qanaqa bo'lyapti, kabinka rulliklari? Kabinka rulliklarimiz 23 million 500 ming so'mdan boshlanadi. Ha, 23 million 500 ming so'mdan boshlanadi. Daplata qilishsa, ularga ham dvijok qo'yib bera olamiz. Tentovkasi bor. O'sha tentovkaligi qanaqa oddiy bo'ladi tentovkasi? Tentovkasi oddiy 100 dollar. Ha. Yana qo'shimcha ustiga kazirogimiz ham bor, labovoyi ruchni dvorniki bo'ladi. 5 xil varianti bor va benzinligi bor, elektronisi. Eng o'zi xana bo'lsa, men tushunishim bo'yicha elektronisi. Endi kimlardir elektronli bo'lmaydi desa, mana gibrid varianti bor. Olasiz benzini bilan yuringlar. Yo'q, bu ham bo'lmaydi deganlar uchun videoda boshida ko'rsatganimiz benzinni o'zi, benzinlidan ham universal videoda boshida ko'rib o'tdilaring. Biz agar berilmagan savollar bo'lsa, ekrandagi telefon raqamlariga bemalol telefon qilishlaring mumkin. Xato kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, uzr so'raymiz. Agar qanaqadir qiziqarli savol o'zlaringda bo'lsa, bexijolat telefon qilib, gazini bosdan oldim sizlarning aksiyada bo'lyapti, olib qolinglar. Aksiyada olsangiz baribir 3-4 million o'z cho'ntagingizga
qoladi. O'shani qishda masa qilib yeb yotib, kecha picha mashina olib tirichingizni qitirib o'rasiz. Bemalol. Xohlasangiz kira qiling, xohlasangiz o'sha ishingizni qiling. Yana bitta narsa, faqat benzinlik emas, to'kligi ham tushib, sidini ham bo'ladi. Ashinni ham ahamiyat berib qo'yasizlar. Faqat nima bas va bu to'kadi ham, shu to'qulaylar bor. Endi 1 tonna degandan keyin o'zbekchilik bemalol sizlar buni olib bir yana tonna kira qilsangiz ham bo'laveradi. Ko'rishguncha qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xato kamchiligimizga uzr so'raymiz.